Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar, ijtimoiy tarmoqdan foydalanuvchi do'stlar. Aziz do'stlar, iminli Telegram foydalanuvchilari, xo'p, Telegramda kanal yurituvchi insonlarga iltimos qilib qo'ygan bo'lardim. Mana o'sha metan zapravkalar yopilgandan beri Telegram kanallarda metan bugun ishlaydi, ertaga ishlaydi, yo bo'lmasa falonchi kun ishlaydi degan xabarlar tez-tez tarqalib turibdi. Iltimos qilib qo'ygan bo'lardim, rasmiy xabar berilmasdan turib Telegram kanallarda bunaqa xabarlarni tarqatmaylik. Sababi ko'pchilik hozir o'sha haydovchilik bilan shug'ullanadi. Kimdir o'sha kunni kutib o'sha metan zapravkasi ochilayotgan shu kuni degan ma'noda o'sha kunni kutadi baribir. O'shaning uchun shunaqa tasdiqlanmagan xabar bo'ladigan bo'lsa iltimos qilib qolgan bo'lardim. Ko'pchilik iltimosi bu. O'shanaqa tasdiqlanmagan xabar bo'lsa iltimos tarqatmaylik. O'zim ham to'g'risini aytaman, o'sha metan zapravkalar ochiladi degan bir ikkita video qo'yganimda o'sha Telegram kanallarda kelgan edi. Bu tasdiqlanmagan xabarligi uchun ham oldini olgan holda gapirgan edim. O'shaning uchun iltimos qilgan bo'lardim. Do'stlar, ushbu videoni tarqating. Shunaqa tasdiqlanmagan xabar bo'ladigan bo'lsa Telegram kanal egalari iltimos o'z kanalingizda e'lon qilmang. Tasdiqlangan rasmiy xabar chiqishi bilan e'lon qilsangiz xalqqa ham o'sha haydovchilarga ham bir foydali bo'lgan bo'lardi deb o'ylayman. Rahmat, hammaga o'zingizni ehtiyot qiling, salomat bo'ling.